Assalomu alaykum pritsep ishqibozlar, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi pritsepimiz 100% tayyor bo'ldi. Pritsepimiz размер i eni 190, uzunligi 380. O'ngga chapga ag'diradigan variantda pritsepimiz elektr chiroqlari ham yonadi, silindr shlankalari qo'yilgan. Pritsepimiz o'ngga chapga ag'daradi, mini traktor uchun tayyorlangan pritsep. Bortlari to'ralasi ham ochilib olinadi. Balonlarimiz 15 Continental, состояние si tiniq, xudo xohlasa yangi balonlar qo'yib beryapmiz, yaxshi balonlar qo'yib beryapmiz. Resorlarimiz ham пачка holatda qo'yilgan, буровой trubadan ось larimiz, silindrlarimiz holatlar состояние si tiniq silindrlardan. Bundan keyingi pritseplarimizni diska balonlari ham 15 bo'ladi, lekin 15 diska UAZikdan qo'yib beramiz. Yana ham o'zgarishlar kiritilyapti ular pritsepklarimizga. Yangicha diskalar, xudo xohlasa чётко состояние dagi balonlar qo'yib beramiz. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. O'zbekiston barcha viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Pritsepimiz Farg'ona viloyati Qo'qonga tayyorlanyapti. Farg'ona viloyati Qo'qon shahri. Shu Dang'araga tayyorlanib turgan pritsep. Mini traktor uchun tayyorlandi. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, подписка esdan chiqmasin. Kanalimizda obunachilarimiz soni 100 mingta bo'lsa, mana shunaqa pritsepimizni tekinga beramiz. Shunday. Mana shunaqa размер dagi pritsepni tekinga подарка qilamiz obunachilarimizdan biriga. Bundan keyingi pritseplarimiz xudo xohlasa tez kunlarda bitib chiqadi. Pritsepimiz uchun 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni berib qo'yasizlar akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 16 million so'm. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like esdan chiqmasin.